Marramizga 1 kilo 200 ming so'm solib olasiz, somonga haydang. Ana Jizzax viloyatining Alvarol tumani Uzunbuloq MFI Boyqul Hoji bobo ko'pkarisi boshlandi. Ana Ilyosovlar sulolasining ko'pkarisining Naloy marrasi boshlandi, do'stlar. Jahongir akamiz o'g'illari, To'lqinjon, Ilyosjon akamiz farzandlari, Akbarjon, Ahmadjon, Yolg'onjon farzandlari, Akmaljon, Murodbeklarning sunnat va xatna to'ylari boshlandi. Qani, qani, qani 1 kilo 200. Samonga haydaysiz polvon, 1 kilo 200. Qani, qani, qani Noloy marra. Qani Ilyosovlar sulolasining ko'pkarisi boshlandi, do'stlar. Boyqul hoji bobomizning farzandlari Jahongir akam, Elyor akam, Yolg'onjonlar ko'pkarisi boshlandi, do'stlar. Qani, qani, qani 1 kilo 200. 1 kilo 200 ming so'm salomatlik somonga haydanglar, yigitlar. Ana qani keldi, qalamay kam bo'ling polvon. Ana qani halollaysiz, poklaysiz, qalamay kam. Qani 1 kilo 200, qalamay kam bo'ling polvon. Qani, qani, qani oxirigacha mahkam bo'ling. Qani, qani. Qani, qani, qani mahkam. Qani oxirigacha mahkam bu. Qani, qani Hamid polvon mahkam bu. Qani mahkam, mahkam hisoblarni bersin, chopmanglar yigitlar. Xizmatga biriktirib, xizmatga biriktirilgan yigitlar olinglar takani. Qani barcha ot mingan polvonlar, barcha mikrofonga yaqinroq kelasizlar yigitlar. To'yni vaqti bo'ldi. Omon bo'lsin. Hamid polvon, Abdumalik aka milisaning lezbasi. Saman nomodlari bilan Abdumalik akamizning saman nomodlari bilan Hamid polvon marramizga tashab omon bo'lsin. Allohur Kashshof, omon bo'lsin maydon egalaridan. Qani yigitlar, barchalaring yaqinroq kelasizlar. Tezlashtirib. Xo'jaxon eshon taniyman. Eng oxirida beramiz. Assalomu alaykum, muhtaram aziz yurtdoshlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otbozlar, hurmatli uloq ishqibozlari. Mana bugun Allohning yana bir munavvar kunida, yorug' kunida Jizzax viloyatining Aldirol tumani Uzunbuloq MFI Kashshof qishlog'idagi o'ngan o'sgan piri badavlat xonadon sohibi Ilyosov Boyqul polvon hoji bobomizning farzandlari Jahongir aka, Elyor aka, Javlonjonlarning jajidan jaji farzandlari To'lqinjon, Akbarjon, Ahmadjon, Akmaljon, Murodbeklarning sunnat va xatna to'ylari munosabati bilan barchamizni mana shu markaziy maydonga taklif aylab jamjab ayladi. Polvonlar, biz har ko'pgar aytadigan gapimiz birinchi o'rinda janjal qilmaysiz. Janjal qilmaysizlar yigitlar. Eng birinchi talab qilinadigan gapni aytyapmiz sizlarga. Ikkinchi o'rinda o'ramaysiz, boylamaysiz. O'raganga, boylaganga solim yo'q. Qaysi polvon bo'lishingizdan qat'iy nazar, qaysi otboz bo'lishingizdan qat'iy nazar, Chordoq komissiyalar bilan mana shu gapni sizlarga aytyapmiz. Tushunarlimi polvonlar? Mana quruchilik, bemalol o'ynab kulib chopasizlar. Taka og'irlik qilayotsa aytinglar, og'irlik qilayot desalaring, ichidan oldirib tashlayman. Tushunarlimi? Mana shu eldan barchangizga ma'lum va mashhur, mana shu elda Eshon bobomiz, ot choptirib yurgan Eshon bobomiz bor, Xo'jaxon Eshon bobomizdan bitta duoni eshitamiz. Ana undan keyin milliy iftixorimiz bo'lgan madhiyamiz yangraydi. Ana undan keyin boshlaymiz, xudo xohlasa, ko'pkarni. Ana Xo'jaxon Eshon bobo bormi? Yo'q. Ravshan akamizga beramiz. Shu yerda aytaveradi, shu yerda. Mayli. Assalomu alaykum. Hurmatli polvonlar, mana bugun Kashaf qishlog'imizda katta ko'pkari, mana shu ko'pkarini o'ynab kulib chovushlarini so'raymiz. Qisqa bir tilovat qilib beramiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لا تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترون عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ilohim Parvardigor, shu xonatlarimizni savob samarasini avvalo o'zining rizo uchun ikkalamiz sarvari payg'ambarimiz Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhbatlariga, ahli ashoblariga, jami o'tgan avliyo bobolarimiz ruhbatlariga, Sadr Vaqqos bobomiz ruhbatlariga, Davud Pir bobomiz ruhbatlariga, g'aribi g'urabo mo'min mo'min ruhbatlariga, ana shu jamoatimizda hozir bo'lganlarning barcha umidvor zotlarning ruhbatlariga bag'ishladik. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban qilgan ihsonlar daryo qilsin. Allohu akbar. Rahmat. Ana turamiz, ey qirdagi piyodalar, 100% turamiz. 7 yoshlardan 70 yoshgacha turamiz. Turamiz yigitlar. Polvonlar o'ng qo'limizni ko'ksimizga qo'ygan holda bizning Vatanni sevmoq iymondandir deydi. O'zbekiston davlat madhiyasi yangraydi. Shri Osmonimiz musaffo bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. Eski Marra Duvonbegi G'ulom aka kelasiz. Bugungi to'yimizning halolligini ta'minlaysiz. Yetmay qolganida aylantirasiz. Maylimi, G'ulom aka, kim bo'lishidan qat'iy nazar, kim qaysi polvon bo'lishidan qat'iy nazar, halolligini ta'minlab berasiz. Takalar qayerda? Takalarni olib kelinglar. Bitta chiroylisini takani tashlaysiz. Saxob polvon tashlab berasizmi? Saxob polvon tashlab bersin. Saxob polvonga beringlar, yigitlar. Somonni o'rtasidan boshlaymiz. Ochinglar. Ana, chopinglar, yigitlar, ko'pkarimiz boshlandi. Bir oqsarga 200 ming so'm bilan borasiz. Kechinglarga to'y bilan qaytasiz. Qani, qani, chop polvon. Ana Ilyosovlar sulolasining ko'pkarisi boshlandi. Ana bir oqsar 200 ming so'm bilan borasiz. Boyqul bobo polvon bobomiz tashlab yurgan toylardan olasizlar, yigitlar. Toy! Qani, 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 ot bo'ladigan to'y. Qorabayir. Ana Qorabayir gijingdagi живой toylardan olasiz. Ana qani gijinglagan to'y. Ana To'lqinjon, Akbarjon, Ahmadjon, Akmaljon Murodbeklarning ko'pkarisining birinchi marra solimlari chop polvon. Ana qani, qani birinchi marra. Ana boshlandi. Ana bir oqsarga 200 ming so'm bilan borasiz. Ana Boyqul Hoji bobo. Ana Boyqul bobo polvon. Ana toylardan olasiz. Ana gijinglagan to'y. Ot bo'ladigan to'y. Ana chopasiz. Jizzax viloyatining Mahmal. Ana Allarol, Zimbuloq, Ashshof elining ko'pkarisi boshlandi. Qani Obid polvon mahkam bu. Ana Obid polvon mahkam bu. Ana qani, qani bir oqsarga 200 ming so'm bilan borasiz. Gijinglagan to'y. Ana qani, qani mahkam. Ana qani, qani ko'tarildi, qani pastga engaytasiz. Ana bu yerda hushyor bo'lasizlar, yigitlar. Ana boshlandi. Ilyosovlar sulolasining ko'pkarisi boshlandi. Qani Boyqul hoji bobomiz bosh. Ana o'g'illari Yonbosh, Jahongir aka, Elyor aka, Javlonjonlar omon bo'lsin aka ukalar. Yelkama yelka tursa tog' qulay deydi. Omon bo'lsin aka ukalar. Hech qachon mehr oqibatga ko'z tegmasin. 3 aka uka ko'pkar to'y qilib beryapti. Omon bo'lsinlar. Qani, qani. Bir oqsarga 200, bir oqsarga 200 ming so'm bilan borasiz. Ana gijinglagan to'y. Ana Qorabayir ot bo'ladigan to'y. Jahongir akam bilan. Qani, qani ko'tarildi, qani to'y. Ana keldi chap tarafdan shiddat bilan kelyapti, qani mahkam. Ana keldi to'y. Ana mahkam, mahkam, qani oxirigacha. Ana to'y. Tamom bo'lsin. Ana ikkinchi marra solimlari. Birgina 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Pastki marramizga Sahob polvon omon bo'lsin. Alloh Kashshof maydonidagilardan Ilyos akamizning, Abdulazizjonning yadro nomzodlari bilan Oqsarga 200 berasiz. Uxlamangizlar, beringizlar. Men aytyapmanmi, mikrofonda bering. Bir Oqsarga 200 ming so'mga Sahob polvon. Ana Abdulazizjonning Kashshof yadrodan motori bilan tashadi, omon bo'lsin. Qani past birinchi marra yuqorisiga omon bo'lsin. Allarol, Hozirul Alloh berdi polvon, Samarqand Jonboy Muxtor qassob bobomizning tanka nomlari bilan omon bo'lsinlar. Toyiga omon bo'lsin. Qani Muxtor qassob bobomizning tanka nomlari bilan omon bo'lsinlar. Alloh berdi polvon, yurtimizni mashhur polvon omon bo'lsin. Qani chopamiz ikkinchi marra. 1 gram 200. 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Ana omon bo'lsin. Maydon egalaridan birinchi marra pastiga Sahob polvon omon bo'lsin. Abdulaziz boyning Allarol Kashshof yadro nomzodlari bilan bir oqsarga 200 ming so'mga Sahob polvon birinchi marra pastga tashladi. Omon bo'lsin. Birinchi marra yuqorisiga Jizzax Allarol Toziroq yurtimiz mashhur polvoni Alloh berdi polvon omon bo'lsin. Samarqand Jonboy mashhur otbozimiz Muxtor qassob bobomizning tanka nomzodlari bilan toyga Alloh berdi polvon tashadi, omon bo'lsinlar. Ana ikkinchi marrani chopamiz yigitlar. 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Ana ko'pkarimizning ikkinchi marra solimlari. Ana nol, ana keldi, qani halollaysiz, poklaysiz. Qani mahkam o'tmayadi. Qani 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 mahkam. Qani qani mahkam chiroyli kelyapsan bir qo'chqor, qani Muhammad polvon, qani Muhammadjon. Omon bo'lsin. Ana uchinchi marra solimlari. 300 ming so'm bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qo'chqor chekini bering Muhammadjon polvon. Allarol olti qishloq omon bo'lsin. Ig'vo polvonlarimizdan. Ana Azizin aka Begmatovning Istiqlol nomlari bilan, Azizin aka Begmatovning Istiqlol nomlari bilan Muhammadjon omon bo'lsin Muhammad polvon. Bir qo'chqorga ikkinchi marra yuqorisiga tashladi, omon bo'lsin. Ana Azizin aka Begmatovning Istiqlol nomlari bilan Muhammadjon omon bo'lsin. Ana ikkinchi marra yuqorisiga bir qo'chqorga tashladi, omonlarni bersin. Ana uchinchi marrani chopamiz 300 ming so'm bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Mana mahkam bu Sheroz polvon mahkam. Jigit bol, jigit bol, elini suygan jigit. Qani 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 chopamiz. Ko'pkarimizning uchinchi marra solimlarini e'lon qildik. Uchinchi marra solimlarni atadik. Ana so'm beradilar Samarqand Bulung'ur Beruniy G'ayrat aka doktorning красавчик nomzodlari bilan Mustangni sherigi, Mustang tulporlar sherigi G'ayrat aka doktorning красавчик nomzodlari bilan Hasan polvon ikkinchi marra pasiga 1 gram 200 ming so'm tashladi, omon bo'lsin. Arnisoyda istiqomat qiladi bu polvonimiz. Ota bobosini o'zini yurti Baxmal qishloq. Beg'ubor polvonimiz omon bo'lsin. Qani keldi 1 gram 200, qani mahkam. Qani keldi, qani oxirigacha mahkam, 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 mahkam bu. Ana to'rtinchi marra. 1 gram 200 ming so'm bilan borasiz, bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Kelgandan keyin takani almashtirib olamiz 5 ga. Shavkat polvon omon bo'lsin. Jizzax o'g'illari Qashqabuloq Samuddin akamizni o'g'illari. Shavkat polvon 1 gram 200 ming berasizlar. O'roz polvon o'g'li Murodjonning Dubay nomzodlari bilan Murodjonning Dubay nomzodlari bilan Shavkat polvon uchinchi marra yuqorisiga 1 gram 200 ming so'm tasharamizlarni bersin. Allohroq Qashqabuloq Asomiddin akamiz o'g'illari omon bo'lsin. Ali polvon uchinchi marra pastga 300 ming so'mga Sirdaryo Sayxunobod Ali polvon omon bo'lsin. Ana Sirdaryo Sayxunobod Murod fermerning To'fanon nomzodlari bilan To'polon, ha? Qo'shalon nomuslari bilan omon bo'lsin Vali polvon. Sardoriya Murod Vermerning To'falon nomuslari bilan 3-marrabasiga 300 ming so'mga tashladi, omon bo'lsin Vali polvon. G'allarol tumani, Jizzax viloyati G'allarol tumani. Janobiy. Ana Allarol Yetmonchi O'raboy bobomizni o'g'illari mashhur otbozimiz Rahim aka qassob tadbirkor otboz Rahim aka qassob nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Rahim aka qassob, Rahim akamizdan otboz ko'k bulut ko'k bo'ri bo'yga otlar egasi Rahim akamiz nomidan 200 ming so'm 1,5 kilo lahm go'shti puli keldi, omon bo'lsin. Ana 4-marra kelgandan keyin chop beysizlar 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz, bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani keldi, qani mahkam, qani mahkam. Ana oxirigacha mahkam, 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 mahkam chopmanglar yigitlar, olinglar xizmatga bir yigitlar, olinglar. Ana Erkin polvon, Izzag'ulroq Qashshoqlar omon bo'lsin, Jamol domla biz ustozimiz, qadrdon akamiz Jamol domlani o'g'illari. Erkin polvon bir sarga 200 ming so'm berasiz, Erkin polvonga bir sarga 200 ot. Omon bo'lsin, bo'yga-ku bu. Ana Allarol Ketmonchi Rahim aka qassobning o'yga nomozlari bilan Rahim aka qassobning o'yga nomozlari bilan omon bo'lsin. Ana 1 kilo 200 berasiz. Yana Hasan polvon omon bo'lsin. Ahmal Qirqishloq Hasan polvon. Ana Samarqand Bulung'ur Beruniy bizni qadrdon akamiz G'ayrat aka doktorning ana krasavchik nomozlari bilan omon bo'lsin. Ana Tagan tashlang endi, Saqob polvon tashlab bering qo'yadi. Saqob polvon bugun to'y sizlarniki, o'sha elingizga eng beg'ubor kulib turadigan polvon Boyqul Hojib polvondan keyin Saqob polvon chiqdi. Ana undan keyin Murod polvon xushchaqchaq bari kulib turadi. Omon bo'lsin. Ana chopinglar. 100 dollar bilan borasiz. Ana 100 dollar bilan borasiz. 100 dollar bilan qaytasiz. 5-marra solimlari bir xillik solim. Ana borishiga 100 dollar Ma'ruf jiyanlar nomidan solim, qaytishiga Odil jiyanlar nomidan solim. 100 dollar Franklin. Ana hozirgi kunda 1 200 000. Ana qani chopamiz Amerika valyutasi olasizlar, 100 dollar bilan borasiz. 100 dollar bilan qaytasiz. Chop polvon ko'pkarimizning 5-marra solimlari. Ana qani Jasur polvon mahkam bu. Yosh umidli polvonimiz. Ana qani. Ana 100 dollar bilan borasiz. 100 dollar bilan qaytasiz. Polvon uchun qulay solim. Pramoy cho'ntagingga kirib ketadigan solim. Ana Sheraz polvon, Ulug' polvon o'g'li mahkam bu. Ana qani Sheraz Hasan polvonga o'tkazyapti. Qani G'ayrat aka doktorning krasavchik nomlari bilan Hasan polvon mahkam bu. Sheraz polvon ko'tarib berdi, omon bo'lsin. Ana qani mahkam bu Hasan. Ana yana Hasan polvonda taka mahkam bu. Ana qani 100 dollar. 100 dollar bilan borasiz. 100 dollar bilan qaytasiz. Ana chopinglar yigitlar, chop. Anam Oyqul Hoji bobo o'pkarisi davom etmoqda. Jobosh Yusuf polvon nomidan 100 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. 200 Jobosh Yusuf polvon nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Ana keldi 100 dollar mahkam. Ana qani mahkam, mahkam bo'lgan oxirigacha. Ana mahkam halollaysiz, poklaysiz. Ana mahkam. Tamom bo'lsin, Sherzod polvon. Ana 6-marra solimlar bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. 100 dollar bering. Hasan polvon omon bo'lsin. Hasan polvon G'ayrat aka doktorning красавчик nomlari bilan 5-marra pastiga Hasan polvon, ana yuqorisiga Sherzod polvon 100 dollar bering. Sherzod polvon omon bo'lsin. Xalqaro Safar Buloq Ardoy polvon akasi. Ana Ardoy polvon ko'rar berdi, omon bo'lsin. Jizzax Sharloqdan Abdurahim aka taqashin otlari bilan, Jizzax Sharloq Abdurahim aka taqashin otlari bilan Sherzod polvon 5-marra yuqorisiga 100 dollarga tashladi, omon bo'lsin. Ana 6-marrani chopamiz yigitlar, bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Chop polvon. Ana Bobur shoh harakat qil. Ana qani. Harakat qilinglar, chopinglar yigitlar. Abdurahim aka taqachining oq kiyimi nomlari bilan polvonga aytinglar, shuncha laqabni ayting, ismingizni ayting. Abdurahim aka taqachining oq kiyimi nomlari bilan Sherzod polvon 100 dollarga tashladi, omon bo'lsin. Ana birinchi marramiz yuqorisi toyga Jizzax G'allarol Hozir Alloh berdi polvon omon bo'lsin. Mashhur otbozimiz Samarqand Jonboy. Ana Muxtor qassob bobomizning tanga nomlari bilan ana yevro dollar tulporlar sherigi omon bo'lsin. Ana Muxtor qassob bobomizning tanga nomlari bilan birinchi toyimizga birinchi marra yuqoriga tashladi, Alloh berdi polvon omon bo'lsin. Ana samondoshamiz yigitlar, polvonlar, polvonjonlar. O'tamiz, samondosh qo'yamiz. Ana chopamiz, chopamiz yigitlar. Shaxmat qilingan marra bir gilam 200, bir gilam 200 ming so'm bilan, bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm. Hasan polvon Mahmud Qishloq polvon omon bo'lsin. Samarqand Bulung'ur Beruniy G'ayrat aka bizni qadrdon akamiz G'ayrat aka doktorning красавчик nomlari bilan 100 dollarga tashladi. Qani yuqoriga Sherzod polvon omon bo'lsin. Qani keldi, qani mahkam, qani qani mahkam, oxirigacha mahkam, mahkam, mahkam bu. Og'abek polvon omon bo'lsin. Qani 7-marra. 7-marra bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Bir gilam 200 bering, omon bo'lsin. Jizzax G'allarol Qutli Og'abek polvon Asliddin polvonni o'g'li omon bo'lsin. Dadalari Asliddin polvonning tumormidi? Tumor nomlari bilan omon bo'lsin. Asliddin polvonning tumor nomlari bilan Og'abek polvon 6-marra yuqorisiga tashladi, omon bo'lsin. Ana 7-marra solimlarni e'lon qildik, solim atadik. Bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasizlar yigitlar. Chopinglar yigitlar. Bugun Boyqul hoji bobom astoydil yig'inib, ana shu polvonlarga, otbozlarga solim beraman deb mana shu maydonga barchamiz jamijab aylab taklif ayladi. Bugun faqat Boyqul hoji bobom beradi bugun. Bemalol chopaverasizlar. Takalar normal holatda, maydon go'zal, ob-havo go'zal, solimlar undan-da go'zal. Chop polvon. Oston polvon omon bo'lsin. Ana G'allarol omon bo'lsin. Lenin uzoq polvon nabirasi Rustam polvon o'g'li omon bo'lsin. Oston polvon bir sarga 200 bering. Ana G'allarol Choyonli Abdumutal Abdurasul Abdujabborovning Tumor nomlari bilan Doston polvon bir sarga 200 ming so'm tashladi, omon bo'lsin. Doston polvon Rustam polvon o'g'li. Ana G'allarol Joyonli Abdurasul aka Abdujabborovning mashhur Tumor nomlari bilan omon bo'lsin. 6-marra pastga bir sarga 200 ming so'mga Doston polvon tashladi. Ana 7-marra solimlar bir gilam 200, bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Qo'chqor, kashshobni qo'chqori. Ani Jahongir akam o'zi parvarish qilib katta qilgan qo'chqorlardan olasiz. Ana Sog'intirib kelding endi ketma bahor. Abdunazarov mehmon akalarimiz, sizlarga mana shu to'yxonadan bugungi Boyqul Hoji polvon og'amiz to'yxonadan solim ajratilgan mikrofon yoniga kelasizlar, sizlarga solim ajratyapti. Qani qo'chqor ko'tarildi, qani keldi, qani mahkam. Ana qani halollaysan, poklaysan polvon, qani och oldini. Ana mahkam, mahkam. Ana mahkam, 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 oxirigacha mahkam bu. Ana qani somonlamasdan hali polvon, qani qani hayda. Ana somonda. Ana 8-marra. Bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana Allar Alohim Boboyev, Azamjon aka, Aslidinovning Erkatoy nomzodlari bilan bir qo'chqor chekirib bering. Yunus, Qurboningizlar Yunus polvon omon bo'lsin. Allarol Jorquloq, Jahon polvon ukalari Yunus polvon, Azamjon Asliddinov akamizning Erkatoy nomzodlari bilan bir qo'chqorga Yunus polvon omon bo'lsin. Ana Jahon polvon, Jahongir polvon ukalari 7-marra pastiga yana Og'abek. Bir gilam 200 berasiz. Dadalarning otlari bilan. Ana Allarol Choyonli Davron hojibomizning baron nomzodlari bilan Og'abek polvon 7-marra pastiga bir gilam 200 ming so'm tashlab umidlarini bersin. Davron hoji akamizning baron nomzodlari bilan omon bo'lsin Og'abek polvon 7-marra pastiga. Biraz ozroq tortishinglar ey yigitlar. Sizlar hech kim taksi qilib yarilaring. Ozroq tortishmaysizlarmi? Qara kelishini qara. Uspet qilolmayapmiz sizlarni e'lon qilishga. Ana qani mahkam, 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 mahkam bo'ling. Ana mahkam bo'ling. Ana navbatdagi marra bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasiz. Ana bir gilam 200 bering. Jizzax Allarol Noqirov omon bo'lsin. Alisher polvon yurtimiz mashhur polvon omon bo'lsin. Samarqand Jonboy Muxtor qassob bobomizning yevro nomzodlari bilan 8-marra yuqorisiga Samarqand Jonboy Muxtor qassob bobomizning mashhur otboz Muxtor qassob bobomizning yevro nomzodlari bilan omon bo'lsin Alisher polvon 8-marra yuqorisiga bir gilam 200 ming so'm tashladi, omon bo'lsinlar. Ana 9-marrani e'lon qildik. Bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasiz. Obid polvon omon bo'lsin. Obid polvon Allarol Jobosh yurtimiz mashhur polvon omon bo'lsin. Bir sarga 200 bering. Viloyat elektroset Oybek Sultonning snayper nomzodlari bilan Oybek aka, Oybek akamizning snayper nomzodlari bilan Obid polvon omon bo'lsin. Bu kuni Ketmonchining to'yida Dunyo polis Foziljon to'yining oxiriga tashlagan polvonimiz omon bo'lsin. 22 noyabr kuni Foziljon tadbirkor Dunyo polis choyxonasi ko'pkarisida oxirida tashlagan polvonimiz Obid polvon omon bo'lsin. Ana 9 bir gilam 200, bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasizlar. Somon ochamiz, yigitlar o'rganamiz, somon ochib qo'yamiz. Jo'shgan qoning arzi bor, dast ko'tarib yilday kurash paloni, har o'g'lonni churt oldida qarzi bor. Dast ko'tarib yilday kurash paloni, har o'g'lonni churt Ana qani doston polvon mahkam, mahkam bo'la, chopmanglar yigitlar, chopmang tak almashadi. Olinglar yigitlar, xizmat yigitlar. Doston polvon yana doston. Yurtimizda mashhur polvon omon bo'lsin. Zomin Oqtoshda ham qarra qilgan polvonimiz o'tgan yili ham bu yilgi sezonda ham omon bo'lsin doston polvon. 300 ming so'm berasiz. 9-marra yuqorisiga 300 ming so'mga Jizzax Allarol Lelimzoq polvondan berasiz. Rustam polvon o'g'li omon bo'lsin. Doston polvon. Doston, mana shu takani tashlab berasanmi o'zing? Kel, mana shuni tashlab ber somonga. Bering, Doston polvonga bering. Ana. Somonni o'rtasiga tashlab ber, Hasan polvon. Otni aytmading-da. Omon bo'lsin. Bulung'ur, Samarqand, Bulung'ur, Qorovultepa, Mo'minxon Eshon bobomizning yulduz nomli polvon, Doston polvonimiz Mo'minxon Amerika, Mo'minxon Eshon bobomuz Dodor Ikromxon Hoji bobomizning yulduz nomlari bilan omon bo'lsin Doston polvon. Ana Sheroz polvon 1 gram 200 berasiz. Sheroz polvon omon bo'lsin. Jizzax Baxmal Oyqara, Oyqor Saryuz omon bo'lsin. Ulug' polvon, Ulug'bek polvon o'g'illari 1 gram 200 ming so'mga 9-marra pastiga O'damali Karim polvonning Erkadoy nomlari bilan, O'damali Karim polvonning Erkadoy nomlari bilan Sheroz polvon 9-marraga tashadi. Qani somonnomi? Qani chopinglar, bir tona bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Shaxmat qilingan marralar. Qani qani qani. Xayrli bank Saroy qishlog'idan solim. Ana Xayrli akamiz nomidan solim. Ana bir tona bilan borasiz. 1 gram 200 ming so'm bilan qaytasiz. Xona angusli tanalardan olasiz. Sigir bo'ladigan tanalardan olasiz. Ana ikki paqir sut beradigan angusli tanalardan olasiz. Ana shop polvon, ko'tar polvon. Qani qani. Qani chopamiz yigitlar, qani. Xona bilan borasiz. Xayrli bankir nomidan so'lim. Ana gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani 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 xayrli aka bankir. Qani tona angusli tona. Bankir bobo, buni ustiga qo'ymasak bo'lmaydi bankir bobo. Hamma pullarni o'zingiz taqsimlaysiz. Olib keling ustiga bir 200 ming qo'yaylik bankir bobo. Qani yarim aklat yo'q yo'qda endi olib keling. Qani chopamiz tona. Qani tona angusli paroda tonalardan olasiz. Qani Muhriddin polvon, Muhriddin polvon makam bu. Ana Husn polvon o'g'li Muhriddin polvon makam. Ana O'g'ilorol Qoshqobuloq. Ana ham bu. Ana Ana Zarif polvon, Hormaz bir Zarif polvonda ketibdi. Pastki marramizga omon bo'lsin. Ana Jizzax Ollarol omon bo'lsin. Alisher polvon Taron berasiz, taron shekin omon bo'lsin. Samarqand Jonboy yana Muxtor Qassob bobomizning yevro nomlari bilan, Muxtor Qassob bobomizning yevro nomlari bilan yana Alisher polvon 10-marra pastiga tonaga tashladi. Yig'ibor polvonimiz. Bitta qarsaklar bormi Alisher polvonga? Omon bo'lsin. Ana Rahmat. Alisher polvon omon bo'lsin. Samarqand Jonboy mashhur otboz akamiz omon bo'lsin. Muxtor Qassob bobomizning yevro nomlari bilan birinchi marraga toyga tankasi tashladi. Tanka, yevro, dollar tulporlar sherik omon bo'lsin. Ana Obid polvondan daga yerga tushdi, yuqoriga harakatlantirib berasizlar. Rossiya bor. Jizzax viloyati G'allarol tumanida. Ana Umurzoq Umurboy hoji bobomizdan 200 ming so'm solim berdi, omon bo'lsin. 28 dekabr kuni yaxshilik kuni arafasida turibdi degan hozir mana shu maydonga barcha otboz polvonlar taklif qilyapti. Omon bo'lsin. Har go'shada to'y, to'ylar bardavom bo'lsin ilohim. Ana yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, qancha yurtimiz tinchligiga mana shunaqangi to'y, chiroyli tomoshalar yarashadi. Ana yuqoriga 1 gram 200 chopasizlar yigitlar. Haydaysan. 400 ming so'm. Zohid ukasidan bir gilam 200 ming so'm. Bahriddin qo'shnisidan 100 ming so'm. Sharobiddin jiyandan bitta katta gilam. Egamberdi hoji akadan bitta katta gilam. Eshim jiyanlardan bir katta gilam 100 ming so'm. Ismoil Nurmamatov 93-yildan 500 ming so'm. Abdurahmon amakisi qo'shni bir gilam katta gilam. Akmal Avliya do'stlaridan 200 ming so'm, Alibek Avliyadan 200 ming so'm, Umrbay hoji bir gilam, Husniddin domla bir gilam, katta gilam 200 ming so'm, Sarvar qo'shnisidan 100 ming so'm, Shahriddin qo'shnisidan 100 ming so'm, Ustaqahardan 100 ming so'm, Usmonjiyan bir gilam katta gilam, Amirjiyan bir katta gilam, Farhod Cho'pon bir gilam, Azamatjiyan bir gilam, Toyir doktordan bir gilam, Azim kuyovdan bir gilam. Samat bojalar avliyadan bir gilam, Habibulla bojasidan bir gilam, Sattar Xudo bir tuya ko'rpa, Abdumajid Shamuroddan 100 ming so'm, Alamli Abdusaid akadan bir gilam, Hayrat elektr avliyadan 200 ming so'm, Abdumusa polvon bir katta gilam 200 ming so'm, G'ulom 84 1980 G'ulom domladan bir katta gilam, Rasul tog'asidan 200 so'm. Baxmalda Jahongir TV. O'qishni davom etamiz. Bo'ldi. Shodiyor tog'alardan 200 ming so'm. Ana keldi mahkam, bu mahkam qana chopasiz. Aylantirib chopasiz. 10 metr yetmay qoldi. Aylantirasizlar. Muhammadjondan taga yerga tushdi. Tamirat 103 Bagarni Jolonjiyanning sherigidan 200 ming so'm solim kelgan. Olmurod tog'asi Darbozordan 200 ming so'm. Rahmat do'stim, rahmat. Ey, aylantirasizlar dedik Zarif. G'allarol tumani. Jizzax viloyati G'allarol tumanida bo'ladi. Yo, yana bir bor kelsin. Og'irma taka. Yengilni tashlasangizlar zipillatayapsizlar-da. 1 gilam 200 bering. Allarol Qashobuloq Olib hoji bobomizning fitnashga nomli farmon Zarif bobo oğlandir. Shu aylantirasizlar degan ot aylantir. Ana 11-marta bir bor keyin almashtiramiz takani. Yengilni chopsinmi? Chopinglar yigitlar. Ana bir zarga 200 ming so'm bilan borasiz. 300 ming so'm bilan qaytasizlar. O'pkarimizning 11-marra solimlari. Ana qani ko'tar polvon, ana Sheroz polvon, ana Doston polvon, ana Botir polvon, ana Murod polvon, ana Shavkat polvon, qani Og'abekni, qani Og'abek mahkam bu. Allarol tutli Og'abek polvon mahkam bu. Ana Zarif polvonga o'tdi. Ana Zarif polvon mahkam bu. Ana Og'abek ko'tarib berdi Zarif polvonga. Ana bir zarga 200, bir zarga 200 ming so'm bilan borasiz. Ana 300 ming so'm bilan qaytasizlar. Ko'pkarimizning 11-marra solimlari. Remont qilib bo'ladimi buni? Ana qani ko'tarildi, qani mahkam bo'ling. Ana 300 ming so'm Erkin polvon mahkam bo'ling. Qani Jamol Domlao'g'li yurtimizning mashhur polvoni qani mahkam. Ana mahkam, mahkam, mahkam bu, omon bo'lsin. Ana 12-marra. Ana Faxriddinov Mustafa nomidan solim 300 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. 300 bering Erkin polvonga. Erkin polvon omon bo'lsin. Omon bo'lsin. Jizzax do'stlik 27-sovxoz Mahmud aka raisning dengiz domlalari bilan Erkin polvon pastki marramizga Zarif polvon bir sarga 200 ming so'm bering. Zarif polvon omon bo'lsin. Allarol Sherqonli Ozodbek Mirajning Trekker 515 nomzodlari bilan, Ozodbek Mirajning Trekker 515 nomzodlari bilan Zarif polvon 11 marra pastiga bir sarga 200 ming so'mga tashladi. 11 marra yuqorisiga omon bo'lsin, sog' bo'lsin Jamol Domla o'g'li Erkin polvon. Ana Jizzax Do'stlik 27 sovxoz Navruz Mahmud aka raisning Dengiz nomzodlari bilan omon bo'lsin 300 ming so'mga tashladi. Ana Mustafajon nomidan Solim Faxriddinov, Mustafajon ana Uzunbuloq, Mustafajon boya duo qilgandik, ilohim duolar ijobat bo'lsin. Duo eldiki biz mikrofonda yetkazuvchi xolos. Alloh eshigiga solih o'g'illar ato etsin ilohim. Katta chempionat ko'pkar to'y qilib beraman deyapti ilohim. Niyatlar qabul bo'lsin ilohim. Ana 300. Ana Shavkat polvon ham bu. Ana Somiddin akamiz o'g'illari Shavkat polvonni ketdi pastki marramizga jo'nab. Ana qana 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 mahkam. Jahongir ko'rgan bu dunyo. Ana 300 ming so'm bilan borasiz. Ana Mustafajon nomidan Solim bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani chopinglar polvonlar. Asr kimmasli saroyni. Har go'shamizda to'y, yaxshilik kunlar ko'p. Ilohim ko'z tegmasin. To'y qilayotgan aka. Qani qani qani. Qani qani keldi qani sarga 200. Qani keldi qani halollaysan, poklaysan Hasan polvon alaykum. Omon bo'lsin. Navbatdagi marra 13 marra darginam 200 ming so'm bilan borasiz, bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana Hasan polvon, yana Hasan, bir sarga 200 bering. Jizzax Arnasoy. Ana Anvar aka Moliya, Anvar akamizning tumor nomlari bilan Arnasoy omon bo'lsin. Arnasoydan Anvar aka Moliyaning tumor nomlari bilan bir sarga 200 berasiz. Hasan polvon yuqorisiga tashlaydi. Hasan polvon kel bu yerga. Bir sarga 200 oldingizmi? Ana sarga. Ana chopamiz 13 marra chopamiz. Bir gram 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Polvon uchun ham solim, otboz uchun ham solim. Omon bo'lsin. Boyqul hoji bobomiz ilohim 100 yoshlarga kirganda ham mana shu maydonda gurkuratib katta ko'pkar to'ylar qilib berish nasib qilsin ilohim. Ana Shavkat polvon 300 ming so'mga sama. Ha bo'ldi. Sen somonga tashladingmi? Bo'ldi. Ana omon bo'lsin. Jizzax, Xalqaro Oshobuloq, Hasanbulla akamiz o'g'illari Shavkat polvon Samarqand Bulg'or Qorovultepa Ikromxon hoji bobomiz Eshon bobomizning qirol nomlari bilan omon bo'lsin. Shavkat polvon ana Mo'minxon Amerika Mo'minxon Eshon bobomiz dadalari Ikromxon Eshon bobomiz hoji bobomizning mashhur qirol nomlari bilan omon bo'lsin. Mashhur polvonimiz, maydon tanlamas polvonimiz Shavkat polvon 12 marra pastiga tashladi, omon bo'lsinlar. Rahmat aka, rahmat. Qani qani qani. Qaldirg'ochlar osmonda, yursam omon qo'rg'onda, tinchlik bergan imkonda, hay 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 hay. Boshga baxting qo'nganda, yuraklar jo'shirgan. Qani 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 chopamiz. Bir gram 200. Bir gram 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani Allarol, Jizzax Allarol Kashshof. Ana keldimi kim bo'ling, omon bo'lsin. Ana 14 marra Anvar amakilar nomidan Solim 400 ming so'm bilan borasiz. Ana Chayonli Boyxo'roz akamizning yangi zalotoy nomzodlari bilan Obizdan Dilshod polvon, Nurul akamiz o'g'illari Obiz Dilshod polvon omon bo'lsin. Darslarga 200 berasiz Dilshod polvonga, yuqoriga, pastkiga Muso polvon tashlab ketyapti. Ana Ollarol Chayonli Boyxo'roz akamizning yangi zalotoy nomzodlari bilan Dilshod polvon omon bo'lsin. Pastki marramizga maydon egalaridan Musobek polvon, Muso polvon omon bo'lsin. 1 kilo 200 ming so'm berasizlar. Ollarol Kashshof polvoni omon bo'lsin. Abdumalik aka militsiyaning lezbi nomzodlari bilan Abdumalik akamizning lezbi nomzodlari bilan Musobek polvon 13-marra basiga 1 kilo 200 ming so'mga tashladi. Bog' Eliga Rozi 37-maktab direktori Olim domlalarnikiga Rozi bir kunlik katta ko'pkariga barcha polvonlarni taklif qilamiz. Qani keldi, qani mahkam bo'ling. Samondosh ey oldidan qoch. Qani keldi mahkam olollaysan, bog'laysan. Chopmang, chopmang. Chopmanglar yigitlar. Umid polvon omon bo'lsin. Ana somonni ochinglar endi. Somonni ochib qo'yinglar. Ochsalaring dakan tashlaymiz o'rtasiga. Ana Umid polvon Ollarol Jobosh omon bo'lsin. Umid polvon 14-marra 50 dollar bering. Umid polvon ot. Ana Do'styor aka Samandarning cho'rni akula nomzodlari bilan Do'styor aka Samandarning cho'rni akula nomzodlari bilan Umid polvon 50 dollarga tashladi omon bo'lsin. Somonni ochamiz, ey yigitlar, o'zbekcha gapiring. Boburcha, ochinglar somonni, ye. Ochamiz, ochamiz. Oching. Ana taka, ey. Ana somonni o'rtasidan boshlaymiz, ey. Yo'q, yo'q. Somonni o'rtasiga tashla. Somonga, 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 somonga. Ey, kelmay tur, ey, somonga, somonga tashla. Tashla, ey, tashla. Tashla, ey, tashla. 11. Ey, biz bunaqa kelishganmiz. Voy, tashla dedim, ey. Yo'q. Umuman unaqa haqi yo'q. Tushunarlimi? Men bitta polvonni hozir ko'nglini olaman deb Telegramda so'kishni ish xohlamayman. Yo'q. Eski marramizga Muhriddin polvon. Muhriddin polvon 11 o'shadaga kim o'shadagani yuqori somonga olib kelib bersa e'lon qilaman, 100 ming so'm solimini ham beraman. Ana, Ollarol Xo'shsaroy Zagir aka qassobning Mustafa nomzodlari bilan 14-marra pastiga Muhriddin polvon Husn polvon o'g'li 400 ming so'mga tashladi omon bo'lsin. Kim yuqori marraga olib kelib bersa. Qani, qani, qani 100 ming so'm qani keldi, qani. Qani, qani, qani olollaysan, bog'laysan, qani oxirigacha mahkam. Mahkam, mahkam. Ham yetmadi. Yuqoriga chopasizlar, yuqoriga chopasizlar. Somonga tashlagan polvonga 100 ming so'm solim bor. Bunday qilmanglar, ey to'ydagilar. Nima deb kelishuvdik biz? Solim kerak bo'lsa, to'yxonadan ajratilgan deb beramiz. Polvoningiz, otbozingiz bo'lsa. Yuqoriga somonga tashlaysizlar, 100 ming so'm solim. 100 ming tayyorlang. Bundan oldingi marralarımizga Dilshod polvon omon bo'lsin. Ollarol Obuz O'rol polvonning o'g'li. Omon bo'lsin Dilshod polvon. Yosh umidli polvonimiz omon bo'lsin. Boyxo'roz akamiz yangi zalotoy nomzodlari bilan Dilshod polvon bundan oldingi marramizga tashladi. 100 ming so'm kim somonga tashlab bersa 100 ming so'm. Ana qani somonga yuqoriga haydaysan, yuqoriga, yuqoriga, yuqoriga. Ana tashla. Tashla. Ana chopinglar 15-marra. Ana bir toyni puli bilan borasiz. Ana 1 kilo 200 ming so'm bilan qaytasiz. Kimning nomidan toyni puli? Chayonlidan Boyxo'roz akamizning oq kiyimi nomzodlari bilan Orish Uxumdan Nurullo polvon omon bo'lsin. Birinchi dekabrda o'tamiz Narvonga. Orish Uxumdan Nurullo polvon omon bo'lsin. Mehmon polvonlarimiz omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Toyni puli kimdan kelgan? Nimaga bilmaysizlar? Kimdan kelgan? Mana 1991-yil Javlonjonning do'stlar nomidan salom. Ana bir toy gijinglagan toyning puli bilan borasiz. Ana bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana qani Alloh berdi polvon mahkam bu. Ana qani Alloh berdi. Ana bir toy gijinglagan toy beradigan toyni pulini olasizlar, yigitlar. Qarang, ana shu toyni pulini bo'lsa qanday bo'ladi? Yarmini otbozga beramiz. Otbozni mehnatini bilasiz. Oqshom kunduz qoshlaydi, yo'lkira qilib xarajat qiladi. Bo'ling ana shuni, bo'ling. Otbozni chaqirib beramiz. Qaysi otboz bo'lsa ham farqi yo'q. Ana 1991 Javlonjon, ana Javlonjonni yaqin do'stlari, sinfdoshlar nomidan salom. Ana qani Noxiroj Alisher polvon mahkam bu, Alisher polvonga o'tdi taka. Ana Duvonbekni nazorat qilasiz. Ana qani gijinglagan toy. Toyni pulini olasiz bozordan. Sarra 83-yil jo'ralaridan bir tona. To'lqinning tog'asi Temurdan bir tona. Qani keldi, qani mahkam, mahkam, halollaysan, poklaysan, omon bo'lsin. 16-marra. Bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasiz. Ana 1 gilam 200 berasiz yuqoriga. Erkin polvon omon bo'lsin. Yurtimizni mashhur polvon omon bo'lsin. Alloh Qashqabuloq Jamol Domlao'g'illari omon bo'lsin, Erkin polvon. Ana Alloh ketmanchi bizni qadrdon akamiz, mashhur otboz Rahim aka Assobning bo'yga nomlari bilan ko'k bo'ri tulporlar sheriga omon bo'lsin. Rahim aka Assobning bo'yga nomlari bilan Erkin polvon 15-marra yuqorisiga 1 gilam 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsinlar. Jo'ra polvon yo'q, Alisher. Ana 16-marramiz davom etmoqda do'stlar. Ana bir zarga 200, bir zarga 200 ming so'm bilan borasiz, 300 ming so'm bilan qaytasizlar. Chopinglar yigitlar. G'allarol. Ana qani ko'tar endi. Ana mahkam bu. Ana qani chopasiz. Ondan oldingi marralarimizga viloyat elektrosit Sulaymon Boybekmi? Sultoni Boybekka Sultonovning snayper nomzodlari bilan 8-marra pastiga Obid polvon tashlab, bundan oldingi marralarimizga omon bo'lsin. Alisher polvon omon bo'lsin. Ana Do'styor bobo Samandarovning Chorniya ko'la nomzodlari bilan keling. 2,5 millionni otbozga, 2,5 million polvonga. Mayli, polvon meni yomon ko'rsin. Bering, ikkoviga bering. Bittasini bunga, bittasini bunga. Bittasini bering otbozga. Chorniya ko'laman. Bitta qarsaklar bormi? Ana. Baribir beradi-ku bular ey. Ana. Ana omon bo'lsin 15-marra pastiga Alisher polvon. Anqiroj G'o'llarol, Anqiroj yurtimiz mashhur polvoni Jonboy generalni avtomobilga tashlagan polvonimiz omon bo'lsin. Ana Allarol Do'styor bobo Samandarovning Chorniy akula nomzodlari bilan omon bo'lsin. Bu Sahob aka qaytarib beryapsiz pulni, sheriklar tarqatadi-da, yetmay qoladi-da. Ey, men o'lib bo'ldiribman bu yerda to'ydagilardan ruxsat olib. Qani bir zarga 200 ming so'm bilan borasiz. 300 ming so'm bilan qaytasiz. Omon bo'lsin, tabriklaymiz. Do'styor bobo Samandarov mashhur otboz. Ana Chorniy akula nomzodlari bilan Alisher polvon 15-marra pastiga bir toyni puliga tashladi, omon bo'lsinlar. Qani, qani, qani. Raz, raz. O'zim. Salom berganlarni o'qiyman. Yusuf Alimovdan bir sarka, Muhammad Quljiyan Uzunbuloqdan bir sarka, Asqar akasidan bir sarka, Rashid Tomilladan bir sarka, Abdusamad Melisadan bir sarka, Jobbor polvondan bir sarka, Sahab polvondan bir sarka. Abdusamad Melisa ustiga qo'yishga keldi. Qani, qani keldimi? Hamma bo'ling. Omon bo'lsin, qani. 17-marra bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Jizzax Ollarov Solin. Ana Akbar polvon 300 ming so'mga, Xo'jamurod polvon, o'g'li yurtimiz mashhur polvon, omon bo'lsinlar. Ana Eglir aka Quljonning ko'k yo'l nomzodlar bilan, Elbek akam Quljonning ko'k yo'l nomzodlar bilan Akbar polvon 16-marra yuqorisiga 300 ming so'mga tashladi, omon bo'lsinlar. Qani chopamiz. Bir gram 200. Ana Obid polvon omon bo'lsin. Bir sarga 200 berasizlar. Obid polvon Jizzax Sayxon 22 dekabr kuni yaxshilik kuni arafasida turgan Ibodullaga Qo'shiyevning otlari bilan, Imomqul aka Qo'shiyevning otlari bilan, otni nomi nima? Ibodulla aka Qo'shiyevning otlari bilan bir sarga 200 ming so'mga Obid polvon 16-marra basiga tashladi, omon bo'lsin. Qora Marjon nomlari bilan Ibodulla akamizning Jizzax Sayxon. Ana Ibodulla akamizning Qora Marjon nomlari bilan Obid polvon bir sarga 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsin. Ana 17 bir gilam 200. Jiyan bir sarka bir gilam, Abdunabi bojasi bir kir yuvish mashinasi, Otabek jo'rasi bir sarka, Yaxshiboy bojasidan bir sarka, Sahab polvondan bir sarka, Muhammad Quljiyandan bir sarka. Ana Murod polvon 12-marra basiga bir gilam 200 ming so'mga maydon egalaridan omon bo'lsin. Allarol Kashshof omon bo'lsin. Murod polvon maydon tanlamas, bir gilam 200 berasiz. Allarol Oxunboboyev Esirgab hojibomizning Gerakl nomzodlari bilan, Esirgab hojibomizning Gerakl nomzodlari Murod polvon. Bitta qarsanglar bormi? Mana shu Kashshof elni tanitib yurgan polvonimiz. Ulug'or Baxmal har xil marra qilib yuradigan Murod polvon, mana shu ellaringizni polvoni. Kashshof, Murod Kashshof deb e'lon qildiradi bizlarga. Omon bo'lsin, Kashshof qishloqlaringizni e'lon qilib yuribdi. Abduqani aka Musayev o'g'illari omon bo'lsin. Murod polvon, Abduqani akamiz o'g'illari omon bo'lsin. Murod polvon. Ana o'g'il. Salom qo'yganlarni o'qiymiz. Abir aka Cho'lloq 100 ming so'm, Oxun Sodiqov 91-yil jo'rasi 500 ming so'm, Rustam 91-yil Javronjiyaning jo'rasidan 200 ming so'm, Xudoyor tog'asidan 500 ming so'm, Abulqasim aka 75 dan 200, Muhammad Quljiyan bir sarka, Sobir Jiyan Gayi Cho'lloq 500 ming so'm, Yo'lbirning 100dan biri. Zokir aka, Zokir akada oqshom uka deymiz, 91ning jo'rasi 500 ming so'm. Ana qani keldi, qanimi ham bo'ling. Ana halollaysiz, poklaysiz. Hisob Allohni bersin. Ana 18-marra. Gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Razim bir ko'ring. Razim apparatchi, dujuk xabarok. Ana 18-marramiz davom etadi. Bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz, bir qo'chqor bilan qaytasiz. 17-marra yuqorisiga Muhriddin polvon omon bo'lsin. Ana Allarol Ketmonchi Rahim akamizning Shiram, yangi Shiram nomzodlari bilan omon bo'lsin. Rahim aka Qassobning Shiram nomzodlari bilan 17-marra yuqorisiga Muhriddin polvonimiz bir sarga 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsinlar. Hasan polvon. Arnasoy. Jizzax. G'allarol. Qani, qani. Chopam. Ha. Hasan polvon omon bo'lsin. Ha. Bagarni Rahmatulloh akamizning Kroos nomzodlari bilan, Rahmatulloh akamizning Kroos nomzodlari bilan 1 200 000 so'mga yana Hasan polvon Baxmal Qirqishloq omon bo'lsin. Bagarni Rahmatulloh akamizning Kroos nomzodlari bilan omon bo'lsin. 18-marra pastga tashlab keldi Hasan polvon. Ana Qo'chqor chopilmoqda yigitlar, Qo'chqor yuqori. Ana ko'tarildi, qani mahkam bo'ling, Qo'chqor ko'tarildi, qani mahkam bo'lasiz. Ana bu yoqda hushyor bo'lasizlar yigitlar. 18-marra bir Qo'chqor solib ataganmiz. Ana Ey do'stu yoronlarim, jondek qadrdonlarim. Solimga olib kelganlarni e'lon qilamiz. 1979-yil Asqar Jiyandi jo'ralaridan 1 million so'm solim keldi, hozir qo'yilyapti. Dunyoga mehmonlarim, sizni ko'rgim keladi. Qani, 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 qani ko'tarildi, qani keldi. Og'abek, qani mahkam bo'l, halollaysan, poklaysan, Og'abek. Qani mahkam bir Qo'chqor omon bo'lsin. Ana somonni ochib qo'yinglar ey yigitlar. Ana navbatdagi marra 1 200 000 so'm bilan borasiz. Bir zarga 200 000 so'm bilan qaytasiz. Mamatqul jiyanlar nomidan solim. Aytyapmiz sizlarga o'xshagan polvon somonni ochamiz, o'rganamiz deb 100 marta aytyapman polvonlar. Qattiq gapirishga majbur qilmanglar meni. Og'abek polvon. Ana omon bo'lsin. Og'abek polvon bir Qo'chqorga, Allarol tutli Og'abek polvon, Allarol alamli, Javohirjonni dadalari Olim hoji bobomizning Ko'kchayon nomzodlari bilan, Olim hoji bobomizning Ko'kchayon nomzodlari bilan omon bo'lsin. Og'abek polvon 18-marra yuqorisiga Javohirjonni dadalari Olim hoji bobomizning Ko'kchayon nomzodlari bilan bir Qo'chqorga tashlab omadlarni bersin. Ana Sheroz polvon mahkam bu. Ana Mahmal Oyqor Saryuzi Sheroz polvon dadaga ulug' polvoni o'g'li mahkam bu. Ana qani qani Hasan polvon o'tyapti qani. Ana qani qani mahkam bu. Ana Hasan polvon dadaga mahkam bu. Qiladi, sizni ko'rgim keladi. Kim sohilda qoladi, Qani 1 200 000 so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 000 so'm bilan qaytasiz. Mamatqul jiyanlar nomidan solim. Ana ko'pkarimizning 19-marra solimlar davom etmoqda. Ey, ochamiz endi somonni. Ey. Ana Shavkat polvon mahkam bu. Ey, otni oldin ko'ndalang chiqma, qoch ey. Ana Shavkat polvon mahkam bu. Ana reklama qo'yib bering jilovni, qani mahkam bu, mahkam. Omon bo'lsin. Ana 20-marra solimlari Jizzax Oldirol Qoshqabuloq Erkin polvon dadalari Jamol domla nomidan solim 500 000 so'm bilan borasiz. 1 million bilan qaytasiz. Shavkat polvon bir zarga 200 000 so'mga omon bo'lsin. Oldirol Qoshqabuloq Asomiddin akamiz o'g'illari. Ana Oldirol Qoshqabuloq Murodjonning Dubay nomzodlari bilan Shavkat polvon ana ikkinchi marrasi omon bo'lsin. Murodjonning Dubay nomzodlari bilan Shavkat polvon 19-marra yuqorisiga tashladi. Hasan polvon. Pastki marramizga Hasan polvon, yana Hasan 1 200 000 so'm berasizlar. Ahmol Qirqishloq. Ana Toshkent Akmal akamizning Himolay nomzodlari bilan, Toshkent Akmal boy akamizning Himolay nomzodlari bilan Hasan polvon 19-marra pastga 1 200 000 so'mga tashladi. Toshkent mehmonlarimizdan Akmalboy akamizning himoyalaring nomlari bilan 1 kilo 200 ming so'mga Hasan polvon tamom bo'lsin. Ana yuqoriga Shavkat polvon Allarol Qashqo bilan Murodjonning Dubay nomlari bilan 9-marta yuqorisiga tashladi. Ana Jamol domla nomidan solim 500 000 so'm, 500 ming so'm bilan borasiz. 1 million so'm bilan qaytasiz. Jamol domla biz ustoz deymiz, ustoz deyishga sabab bor-da. Bizdan oldin shu elda ko'pkarlarni boshqargan ustozimiz, bizdan oldin mikrofon ushlagan, omon bo'lsin. Jamol domla bugun oylik olganga o'xshaydi-da, 1,5 million solim berdi, omon bo'lsinlar. Erkin polvonni dedilar. Ana ustozlar, omullalar omon bo'lsinlar. Ana 500 ming so'm bilan borasiz. 1 million so'm bilan qaytasiz. Ana Qahhor jiyanlardan Allarol Avliyo qishlog'idan jiyanlardan 1 million so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana Allarol Shuvullo O'tkir aka Mallayev nomidan 200 ming so'm solim keldi. Allarol Shuvullo O'tkir aka Mallayev nomidan 200 ming so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana Jamol domla nomidan solim 500 000 bersin ilohim. Ko'tarildi. Bobur Shohga bir marra qildir Murod. Bobur Shohga bir e'lon qilaylik. Ana Zokir aka xudolardan Allarol ko'taldan 500 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin. Zokir aka xudolardan 500 000 solim keldi. Qani keldi? Qani mahkam 1 million, qani keldi? Qani mahkam, mahkam oxirigacha mahkam. Hisob omillarni bersin. Qani navbatdagi marra 21 ochko 300 ming so'm bilan borasiz. Bir tona bilan qaytasiz. Xurshid Abdusattor tog'alar nomidan solim 1 million berasiz bu polvonga. Ana Allarol 16-Raziz Jahon polvon, Jahongir polvon omon bo'lsin ot. Omon bo'lsin Allarol Vafoq. Hamid akamizning Maksim ismi? Hamid akamizning Maksim nomlari bilan omon bo'lsin. Jahon polvon 1 million so'mga, 500 ming so'mga Baxmal Muzbuloq Zamirbek polvon, Baxmal Qorasuv Zamirbek polvon, Temir polvon ustoz omon bo'lsin. Ana Baxmal Saroy Rasul aka bizni qadrdon akamiz Rasul akamizning limon nomlari bilan Zamirbek polvon, Rasul akamizning Baxmal Saroy limon nomlari bilan Zamirbek polvon 500 ming so'mga 20-marra pastiga tashladi. 23 noyabr kuni mana shu yerda uloqda bir ukamiz telefonni yo'qotib qo'ygan ekan. Obloshkasida Rossiyaning plastigi bor ekan, olib kelib bergan, topib olganlar olib kelinglar, radarga qo'yilgan, ishlatolmaysizlar, baribir 500 ming suyunchi beraman deyapti. Kimda kim topib olgan bo'lsa olib kelib beringlar, ey yigitlar, birovning narsasi birovga buyurmaydi. Ana qani To'ychibek polvon mahkam bu. Ana qani. Ana 300 ming so'm bilan borasiz. Xurshid Abdusattorov tog'alar nomidan tona bilan qaytasiz. Ana Ana Jizzax Paymart Sadulla rais bobomizdan 500 000 so'm, 500 ming so'm solim keldi. Jizzax mehmonlarimiz Paymart Sadulla hoji bobomizdan 500, 500 000 so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana chopamiz. Assalomu alaykum hurmatli polvonlar, otbozlar. Polvonlar, otbozlar. Bugun Jizzax viloyati G'allarol tumani Uzunbuloq qishlog'i Kashshof eli Boyqul hoji bobomizning to'ylariga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Qani 21-marra solimlari 300 ming so'm borish, qaytish tona polvon ko'tar. Qani aziz do'stlar. Bir ajoyib she'rimiz bor, o'qib eshittirib beramiz. Bu hayot aslida shunday yaralgan, doimo aytganingiz bo'lavermaydi. Yurakdan eng shodon kuningizda kulsangiz, hamma ham qo'shilib kulavermaydi. Atrofingizda eng yaqin do'stlaringiz emas, mayliga g'animlar aylanib yursin. Mayliga g'animlar aylanib yursin. Faqat ortingizdan tosh otguvchi emas, bor desa degudek mard dushmaningiz bo'lsin. Sizdan tanishlaringiz yuzini bursin. Tilagim, niyatim hamisha eng yaqin insonlaringiz hamisha yoningizda tursin. Bitta qarsaklar bormi? Shogirdimiz, shogird tushaman deyapti, ilohim ishlarni omadini bersin. Katta-katta chempion to'ylar o'tkazish nasib qilsin. Ana Paymard Sa'dullo rais bobomizdan 500 000 so'm solim keldi, omon bo'lsin. Paymard mehmonlarimiz Sa'dullo rais bobomizdan 500 000 so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana omon bo'lsin. Ana Salohiddin polvon omon bo'lsin. Ana Allarol Qashshoqli Anvar polvon nabirasi Allarol Choyonli. Ana Boybuda aka Rabbon Zabirovga Elmurod jiyan dadalari Boybuda akamizning Jumanji nomzodlari bilan 300 000 so'mga tashladi, omon bo'lsin. Doston polvon yana doston, bir tonaga tonang chekini bering. Yana doston, ana yurtimizning mashhur polvoni, polvonni zo'ri. Hop. Qani Allarol Chayonli Abdurasul aka Abdujabborovning tumor nomzodlari bilan bir tonaga doston polvon. Bitta qarsaklar bormi dostonga? Omon bo'lsin. Doston polvon Abdurasul aka Abdujabborovning tumor nomzodlari bilan omon bo'lsinlar. 21-marra yuqoriga tashladi. Qani 300 000 so'm bilan borasiz. 1 gram 200 000 so'm bilan qaytasiz. To'nkarimizning 22-marrasi davom etmoqda. Qo'shni Tojikiston Respublikasidan Ubaydov Kamron akamizni pasporti tushib qolgan, kelib olib ketinglar. Mannonovich ekan. Kimda kim tanisa kelib olib ketasizlar. Qani chopamiz. Harakat qilamiz. Ubaydov Kamron Mannonovich pasporti bizda, kimda kim tanisa olib ketasizlar pasportini. Qo'shni Respublika Tojikiston Respublikasi fuqarosi ekan. Ana 21-marra pastiga Salohiddin polvon omon bo'lsin, Anvar polvon nabirasi. Ana G'ollarol Chayonli Elmurod jiyonni dadalari Boybuta og'amizning Jumanji nomzodlari bilan 300 000 so'mga omon bo'lsin Salohiddin polvon tashladi. Yuqoriga tonaga Doston polvon, Allarol Elmuzoq polvon nabirasi Rustam polvon o'g'li omon bo'lsin. Allarol Chayonli Abdurasul aka Abdujabborovning tumor nomzodlari bilan 21-marra yuqorisiga tashladi, omadlarini bersin. Ana 300 000 so'm bilan borasiz. 1 gram 200 000 so'm bilan qaytasiz. 5 ta bo'lsin o'qiymiz. 5 ta 5 ta bo'lsin. Da otlan tashlamasa olib kelmaysizlar misolim. Ana Abdurasul aka Abdujabborovdan omon bo'lsin. 200 000 so'm solim keldi, omon bo'lsinlar. Ana Otbos Qani 300 000 so'm bilan borasiz. Tezlashtirib o'tamiz. Qani mahkam bo'ling, qani reklama chiroyli kelyapsan, qani mahkam bo'ling. Qani 1 gram 200, qani keldi, qani halollaysan, poklaysan, qani mahkam omon bo'lsin. Ana navbatdagi marra 23, 1 gram 200 000 so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 000 so'm bilan qaytasizlar. Sherzod bu, ha? Nartoy, Nartoy polvon omon bo'lsin. Nartoy polvon 1 kilo 200 ming so'm berasizlar. Ana Mamadiyor aka Xurjondning zalatoy nomzodlari bilan, Mamadiyor aka Xurjondning zalatoy nomzodlari bilan Nartoy polvon, Allarol yurtimiz mashhur polvon Allarol Safarbuloq polvoni. Omon bo'lsin Sherzod polvon ukalari. Ana 23-marramiz davom etmoqda do'stlar. Nartoy polvon omon bo'lsin. Mamadiyor aka Xurjondning zalatoy nomzodlari bilan 22-marra yuqorisiga 1 kilo 200 ming so'm tashladi. Ana pastki marramizga Jasur polvon omon bo'lsin. Allarol Qashqabuloq Farmon aka Shodmonovmi? Shodmon aka Farmonov o'g'illari. Ot. Ana qirol nomzodlari bilan 300 ming so'mga Jasur polvonimiz tashladi, omon bo'lsinlar. Ana oshamiz ey zamonni och. Ana keldi qani ham bo'ling. Och zamonni. Ana qani kim bu? Ana navbatdagi marra. Bir sarka 200 ming so'm bilan borasiz. Ana bir kir mashina bilan qaytasiz. Yunus polvon omon bo'lsin. Jorbuloq, Alloh Jorbuloq Jahon polvon ukalar omon bo'lsin. Bir sarga 200 bering Yunus polvonga. Ana Alloh Go'dal Hasan aka fermerning erkatoy nomzodlari bilan, Hasan aka fermerning erkatoy nomzodlari bilan Yunus polvon 23-marra yuqorisiga bir sarga 200 ming so'mga tashlab omonlarni bersin. Ana bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz, kir mashina bilan qaytasiz. Ana Fazliddin polvon, Alijon polvon o'g'illar omon bo'lsin, 1 kilo 200 ming so'm berasiz. Fazliddin polvon. Ana omon bo'lsin. Baxmal Sangzar Davlat, ana Davlat aka Shakirovning otlari bilan otni nomi nima? Davlat aka Shakirovning otlari bilan omon bo'lsin. Fazliddin polvon 23-marra pastiga 1 kilo 200 ming so'mga tashladi, omon bo'lsin. Ahmad Davlat omon bo'lsin. Davlat aka Shakirovning otlari bilan Fazliddin polvonimiz 23-marra pastiga 1 kilo 200 ming so'mga tashladi, omonlarni bersin. Ana so'mga Mohriddin polvon, ana bir sarga 200 bering Mohriddinga. Ana yo'q, ana Mohriddin polvon 24-marra pastiga Javohirjonning dadalari omon bo'lsin, Olim hojibomizning, Alloh alamli Olim hojibomizning Karol nomzodlari bilan, Olim hojibomizning Karol nomzodlari bilan 24-marra pastiga bir sarka 200 ming so'mga Mohriddin polvon omon bo'lsin, Husni polvon o'g'li. Husni polvon o'g'li omon bo'lsin, 24-marra pastiga Javohirjon dadalari omon bo'lsin. Ana har sarga 200 ming so'mga Olim hojibomizning takani almashtirib olamizmi? Chopamizmi degansiz shunda? Yo'q, oxiriga saqlaymiz uni. Ana qani Shavkat polvon mahkam bu. Ana mahkam bu qani oxirigacha. Ana mahkam bu, mahkam. Tushmadi. Pastga. Ketmay qoldi 1 metr. Tushdimi? Bizga ko'rinmay qoldi changda. Qoldi navbatdagi marra. Ana navbatdagi marra 25. Ana Eliyorjon hamkasblar nomidan solim 500 ming so'm bilan borasiz, 500 ming so'm bilan qaytasiz. Bizga chang bo'lib ko'rinmay qoldi-da. Ana Shavkat polvon bir mashinaga ot. Ana Alloh. Qizlar deb bo'lmayapti. Boyagi 1 millionning ustiga yana 500 ming keldi. Chopmanglar, chopmang degan chopmang. Ana ilonchidan Adirboy bobomizning nefrit nomzodlari bilan Zamirbek polvon 2200 beringlar. Zamirbek polvon omon bo'lsin yuqoriga. Kamol polvon o'g'li O'g'illar Qashqabuloq Botir polvon. Ne'mat aka Sulaymonovning Lasetti nomzodlari bilan Ne'mat aka Sulaymonovning otlari bilan Jahon polvon dadasi bilan qani 2200 bering. Samonga tashlang etakani. Samonga tashlang. Zamirbek polvon omon bo'lsin. Qodirboy bobomizning nefrit nomzodlari bilan Zamirbek polvon tashladi omon bo'lsin yuqoriga. Botir polvon omon bo'lsin. Ana Ne'mat Sulaymonovning Lasetti nomzodlari bilan Botir polvon bir sirga 200 ming so'mga yuqori marramiz 26-marra yuqorisiga tashladi omon bo'lsinlar. Qani 27 bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Ana qani chopamiz yigitlar. Ana harakat qilamiz. 27-marrasi davom etmoqda ko'pkarimizning. Ana qani. Ana bir sarga 200, bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Samonni ochamiz yigitlar, polvonlar. Polvonjonlar samonni ochib qo'yinglar yigitlar. Ochamiz samonni. Ey. Bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz, bir gilam 200 ming so'm bilan qaytasiz. Qani keldi, qani mahkam bo'ling. Qani keldi, qani mahkam. Qani mahkam bo'ling, qani oxirigacha mahkam bo'lasiz. Qani keldi, qani mahkam. Omon bo'lsin. Zarif polvon omon bo'lsin. Qani 28 bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Zarif polvon bir gilam 200 ming so'm berasiz Zarif polvonga. Alloh Qashqabuloq Samuddin aka Ko'rboy o'g'illar omon bo'lsin. Alloh Qo'shsaroy Shosivor akamizning Oskar nomzodlari bilan Zarif polvon, Shosivor akamizning Oskar nomzodlari bilan Zarif polvon. Ana 27-marra yuqorisiga tashladi omon bo'lsin Fazliddin polvon. Ana Anvar polvonning Baron 2 nomzodlari bilan Anvar polvonning Baron 2 nomzodlari bilan Fazliddin polvon bir sarga 200 ming so'mga. Alijon polvon o'g'li omon bo'lsin. Alijon polvon o'g'li Fazliddin polvon omon bo'lsin. Ana Anvar polvonning Baron 2 nomzodlari bilan 27-marra pastga tashladi omon bo'lsin. G'allarolniki, Jizzax viloyati G'allarol tumani. Yuqoriga 27-marra yuqorisiga Zarif polvon omon bo'lsin. Alloh Qashqabuloq Samuddin aka Ko'liboyevning o'g'illari Zarif polvon omon bo'lsin. Alloh Qo'shsaroy Shahsuvorboy akamizning Oskar nomzodlari bilan bir gilam 200 ming so'mga 27-marra yuqorisiga tashladi omon bo'lsin. Qani 28 bir gilam 200 ming so'm bilan borasiz. Bir sarga 200 ming so'm bilan qaytasiz. Davom etmoqda. Ana keldi, qani mahkam bo'ling. Oshamiz samonni, ot oldiga ko'ndalang chiqmang. Och samonni. Ana mahkam bo'ling. Hisob omonlarini bersin. Ana 29 Oxiridan oldingi marra kelgandan keyin takan almashtirib olamiz. Qani Sherzod polvon omon bo'lsin. Mana bir sarga 200 ming so'mga Sherzod polvon, bir sarga 200 ming so'm berasiz. Hop. Jizzax Shorluqdan Abdurahim aka taqashining oq kiyimi nomlari bilan Jizzax omon bo'lsin. Abdurahim aka taqashining oq kiyimi nomlari bilan Sherzod polvon 28-marra yuqorisiga tashladi. Bir sarga 200 ming so'mga. Ana oxiridan oldingi marra. Ana undan keyin oxirida e'lon qilamiz. Pastki marramizga qanaqa bo'lib yotir Soqib polvon muxlislar. Tashlaydi bu, halol tashlab yuradi mana yerda Soqib polvonimiz. Ana veteran polvonlarimizdan, maydon egalaridan Soqib polvon 1 kilo 200 berasizlar. Abdulazizjonning yadro nomlari bilan, Abdulazizjonning yadro nomlari bilan Kashshobni polvoni, Kashshobni oti omon bo'lsin. Ana Abdulazizjonning yadro nomlari bilan omon bo'lsin. Sahob polvon, veteran polvonimiz, bitta qarsaklar bormi? Sahob polvon, beg'ubor polvonimiz. Ana Boyqul polvon hoji bobomizni shogirdi omon bo'lsin. Jiyanlari Sahob polvonimiz. Ana oxiridan oldingi marra solimlari 1 kilo 200 ming so'm bilan borasiz. Bir qo'chqor bilan qaytasiz. Kelgandan keyin choppaysizlar. Chiroyli takan tashlaymiz. Ana undan keyin oxirida e'lon qilamiz. Ana qani oxiridan oldingi marra. Ana somonni bo'shatamiz ey. Ana keldi qo'chqor. Ana qo'chqor keldi. Qani bu kim? Ana qani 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 bu kim bu? Ana oxirigacha kim? Ana keldimi kim bu? Chopmanglar yigitlar, chopmang. Oxirida e'lon qilamiz, chopmang. Akbar polvon, Jizzax Olloron Solih Xo'jamurod polvon o'g'li omon bo'lsin. Bir qo'chqorga qo'chqor chekini berasiz. Ana Olloron Ko'tal Hasan aka fermerning oltin to'ri nomlari bilan, Hasan akamizning oltin to'ri nomlari bilan omon bo'lsin. Akbar polvonimiz oxiridan oldingi marra yuqorisiga tashladi. 29-marra pastiga Cheroz polvon, Ulug' polvon o'g'li omon bo'lsin ot. Ana Chayishdan Mahmal Chayishdan Qoshbek polvonning oq yo'l nomlari bilan, ana Chayishdan Qoshbek polvonning oq yo'l nomlari bilan tashladi. Qani somonga tashlang endi. Oxirida e'lon qil. Xurshid polvon e'lon qilyapti birinchi. Xurshid polvon omon bo'lsin. Rustam hoji bobomizning Qoraxon nomlari bilan Xurshid polvonga bering, nima berasiz? 1 kilo 200 ming Xurshid polvon bering. Yuqoriga. Ha, Qoshdan oldin Hamdubay domlaning yangi polvon nomlari bilan O'g'li Jamol polvon 200 ming so'mga takan olib kelib berdi, omon bo'lsin. Yana 100 ming bering. Mana Ana qani qani oxir. Nartakan olib keldingizlar. Ulama aka nartaga bekor chek bermaysiz. Piyoda ko'tarib berdi bu yerdan. Ana bu ham hali cho'ziladi. Qarang, bu hamma marra qilsam deydi. Narigidagi pastdagi taka 11. Sahob aka qayerdasiz? Pastdagi takani olib keling. Ana yangi takada chopamiz, yuqori zamonda chopilmoqda. Yangi takada chopamiz. Pastdagi taka 11. Yerdan piyoda berib berdi, taka nosozligi uchun almashtirib yangi taka tashladik. Ulama aka chek bermaysiz. Birinchi borgan piyoda ko'tarib berganligi uchun bermaysiz. Ana qani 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 oxir. Boychalar sop-bozoq zo'ridan tashladik takani. Yengilidan tashladik. Ana chopamiz. Ana chopamiz. Bir sarga 200. Bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Ana. Aritagan ollaringmi yigitlar, xizmatdagilar. Ana. Ana chopamiz. Chopamiz yigitlar. Ana bir sarga 200 ming so'm bilan borasiz. Ana bir tuya, bir sarga bir gilam 2,5 million so'm oxir. Ana qani qani. Ana Duvonbek birga kelasiz. Duvonbek birga kelasiz aka bilan qani keldi qani oxir. Ana qani mahkam qani halollaysan, poklaysan, samonga o'rtasiga tashlaysan qani mahkam. Amon bo'lsin, chopmanglar yigitlar, chopmang. Biz Duvonbegining qarorini kutamiz endi. Baxtiyor aka kelasiz bugungi Duvonbegi pastki marramizga Hasan polvon Abdulazizjonning, Sahob polvon pastki marramizga Abdulazizjonning yadro nomzodlari bilan bir sarga 200 ming so'mga bitta qarsaklar bormi? Ana, indamay turingizlar endi. Bir tuya, bir sarga bir gilam 2 million 800. G'ulom aka, hisobmi? Hisob! Bugungi to'yimizning mutlaq chempion g'olibi Jizzax G'allarol Doston polvon mutlaq g'olib ot. Amon bo'lsin G'allarol Cho'yan Abdurasul aka Abdujabborovning Sulton nomzodlari bilan bugungi to'yimizning mutlaq g'olibi. Bitta qarsaklar bormi? Ana kelinglar qo'limizni bo'g'ashaylik. Mana shu Boyqul bobom ilohim 100 yoshlarga kirib yursa yana chiroyli ko'pkor to'ylar qilib berish nasib qilsin. Amin. Allohu akbar. Xush ko'rdik barchalaringizni. Abdurasul aka Abdujabborovning Sulton nomzodlari Doston polvon bugungi to'yimizning mutlaq chempioni omon bo'lsin. Borishi gap oxirining pastiga Sahob polvon omon bo'lsin. Ana Alloh Kashshob Abdulazizjonning yadro nomzodlari bilan bir sarga 200 ming so'mga tashladi.